21. kısım. Toxtatinglar uni. Toxtatinglar. Musaylamatul Kazzob'nu öldürdüm. Musaylamatul Kazzob'nu öldürdüm. Musaylamatul Kazzob'nu öldürdüm. Sen bilen adamlarının yakışısı Hamza ibn Abdülmuttalib'ni öldürgendim. Ken sen bilen adamlarının yamanı Musaylaman'ı öldürdüm. Endi adamlar arasında baş kotarı yürü alamam mı? Beni Hamza'nın katili değişmeydi mi? Avvaliga Badaviylerge yengile boşladık. Çekinişke mecbur bulduk. Lekin biz çekinişke örgenmeganmiz. Keyin Halid ibn Valid har bir urug' o'z bayrog'i ostida jang qilsin deb amr berdi. Odamlar qochishdan hayo qilishdi. Alhamdulillah, Alloh bizga g'alaba ato etdi. Alhamdulillah. Guvohlik berib aytamanki, Halid ibn Valid shahid bo'lish umidida astoydil jangga kirishdi. To'g'olib bo'lmaguncha ortga chekinmadi. Unga Alloh Alloh, ey Halid, siz qo'mondonsiz axir. Hayotingizni xatarga qo'ya olmaysiz. Halok bo'lsangiz qo'shin zaiflashadi dedik. U nima demoqchi ekaningizni tushunib turibman, lekin sabrim yetmayapti. Musulmonlar yutqazishidan qo'rqyapman dedi. Agar shahidlik maqomi jangda o'zini dushman tomon urgan odamga berilganida edi, Halid birinchi bo'lib unga sazovor bo'lardi. Amaking Zayd ibn Hattobga nima bo'ldi? Он жаждал смерти мученика, и Аллах одарил его этим. Заид погиб, а ты жив. Уйди из глаз моих. Он просил Аллаха смерти мученика, и он одарил его этим. Я старался получить смерть мученика, но не был одарен. Да смилуется Аллах над Заидом ибн Аль-Хаттабом. Он опередил меня в двух благих делах.
принятие ислама и в смерти мученика. Düşmanga katta talofat yetkazdilar. Musaylama qo'shini qo'mondoni Rajjol ibn Unfuvani o'ldirdilar. Alloh haqqi, uni umrbod unutmayman. Inshaalloh uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yonlarida uchrataman. Allah hakkı, o adamların yaxşısı idi, keçirimliysi idi. Bolaligimizdan meni o'zidan üstün koyardı. Men qo'rs, u aksincha. Nihoyatda muloyim edi. Abdulloh. Yamamada shahid bo'ldimi? Yig'layapsanmi bu jandal? Axir Alloh unga shahidlikni in'om qildi-ku. U hozir biznikidan afzal davrada, biznikidan yaxshiroq hayotga o'tgan. Biz o'z ahvolimizga yig'lashimiz kerak. Hayotimizning qolgan qismi qanday kechishini bilmaymiz. Lekin nima qilish lozimligini bilamiz. U haq ishda doim hammadan o'zib ketardi. Biror amalni to'g'ri deb bilsa, darrov bajarishga kirishardi. Oqibatini o'ylab o'tirmasdi, tavakkal qilishni yaxshi ko'rardi. Nega biz Makkada o'tiribmiz? Boshqalar xalifaning amriga binoan jangga ketishyapti. Men Madinaga borishga qaror qildim. Rasulullohning xalifasi meni ham jangga yuborsinlar. Shoyat Abdullohning yoniga borsam. Men ham sen bilan boraman, Abu Jandal. Sen bilan Abdulloh tanlagan yo'ldan boraman. Alloh rahmatiga olsin. Ha. Nihoyat otamning kishanidan qutuldim. Otamning kishanidan qutuldim.
Ya Abu Bakr, Yamamadagi jangda ko'plab qorilar halok bo'ldi. Kelajakdagi urushlar tufayli qorilar yanada kamayib ketishidan xavotirdaman. Qur'onning barcha oyatlarini jamlab bir kitob qilib yozdirishga amr qilsangiz degandim. Hozir Qur'on oyatlari teri, xurmo bargi, suyak va odamlarning qalblarida sochilib yotibdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qilmagan ishni men qanday qilaman? Allah haqqi, niyatimiz yaxshilik. To'g'ri, Alloh Qur'onni asrashga va'da bergan. Alloh sabablarini bizdan istab, amalga oshirishga bandalarini yo'llab qo'yadi. Yamomada do'stlarimiz o'lganini eshitganimdan beri shu fikr hech xayolimni tark etmayapti. Alloh qalbimga soldi buni. Ha. Alloh haqqi yaxshi taklif. Shunday qiling, Abu Bakr. Yaxshi fikr. Saqlab qolishga yordam beradi. Uni jamlashni kimga topshirsak bo'ladi? Zayd ibn Sobitga, u aqlli, ishonchli yigit, Rasulullohga vahiy kelganida yozib yurardi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Musulmon bo'lgach qanday hayot kechiryapsan, Uyayna? Alhamdulillah, musulmonman. Ko'ngilsizliklar o'tmishda qoldi. Eski do'sting nimalar qilyapti? Tulayha al-Asadiyni aytyapsanmi? Eshitishimcha Kal qabilasida yashayotgan ekan. U ham islomga qaytibdi. Folbinlikni to'xtatibdimi? Bu shunchaki maqsadga erishish uchun vosita edi. Niyatiga yetolmadi. Keyin menga o'xshab haqni tanidi. Nima maqsadda keldingiz? Buni tasdiqlab bersangiz degandik. Abu Bakr amr qildi. Nima bu? Do'stim Aqra ibn Xobis bilan Rasululloh xalifasi huzuriga bordik. Biz tomonda o't unmaydigan foydasiz yerlar bor. Agar shuni bizga bersangiz, balki ishlov berib biror nima ekarmiz. Shoyat Alloh u yerni manfaatli qilsa dedik. Xalifa huzurida o'tirganlar bilan maslahatlashdi. Ular taklifni ma'qullashdi. Keyin Abu Bakr bu hujjatni yozib berdilar. Yonlaridagilar guvoh bo'lishdi. Abu Bakr Umar tasdiqlamaguncha bu hujjatning kuchi yo'q. Unga uchrashib tasdiqlatib olinglar dedilar. Shuning uchun keldik yoningga. Xalifa shunday dedimi? Qani bir ko'raychi. Bu qanaqasi? Xattobning o'g'li. Bu nima qilganing? Xalifaning bitigi-ku. Men tasdiqlamagunimcha bu hujjatni kuchi yo'q ekanmi? Alloh haqqi, tasdiqlamayman. Qaytinglar. Islom uchun nima foyda keltiribsanki, boshqa musulmonlar qolib senga katta yerlar berilish kerak? Rasululloh bizga Hunayn o'ljasidan berganlarini bilmaysanmi? Rasululloh ko'nglingizga yo'l topmoqchi bo'lganlar. U paytda islom zaif edi. Endi Alloh islomni qudratli qildi. Borib astoydil mehnat qiling. Chinakam musulmon bo'lsangiz, Alloh sizlarni tashlab qo'ymaydi. Yo'qchilikda qorangizni ko'rsatmaysiz, to'qchilikda hoziru nozirsiz. Alloh haqqi qo'pollik qilyapsan. Rasululloh xalifasiga ustingdan arz qilaman. Siz xalifamisiz yo Umarmi? Bu odam nima deyapti? Agar rozilik berganida u xalifa bo'lardi. Bu ikkovga bergan yeringiz haqida gapiring. Bu xususiy yeringizmi yo barcha musulmonlarga qarashlimi? Barcha musulmonlarning yeri. Bularni musulmon jamoasidan ustun qo'yishga sizga kim huquq berdi? Shu davradagi birodarlar bilan maslahatlashdim. Ular shunday xulosa berishdi. Huzuringizdagilar bilan maslahat qilibsiz. Qolgan barcha musulmonlar ham bu qarorga rozi bo'ldimi? Ularni hammasini o'sha yerda haqqi bor. Senga aytgandim, bu lavozimga mendan ko'ra sen munosibroqsan. Lekin meni ko'ndirding, barcha mas'uliyatni zimmamga yuklab qo'yding. Alhamdulillah, o'zimdan yaxshiroq odamning zimmasiga mas'uliyatni yukladim. Rasulullohdan keyingi eng yaxshi odam Abu Bakr Siddiqdir.
Bu maktub Musanna ibn Harisa Ash-Shayboniydan kelibdi. Bizga ma'lum ki u Alo ibn Hazrami bilan birga Bahrayndagi murtadlarga qarshi jangda jasorat ko'rsatgan. O'zi ham o'sha hududdan. Bu yerdagi murtadlar bilan urush tugaganda ham u to'xtamadi. Dushmanga yordam bergan forslarni ta'qib qildi. So'ng jang qilib g'olib bo'ldi. Ularni yurtiga yurish qilib Dajla va Furot daryosigacha bordi. Forslar bilan ularga ittifoqdosh Iroq arablari tomonidan hujumga uchramaslik uchun Iroq yaqinida qo'nim topdi. Bu ishni o'z tashabbusi bilan qildi. Maktubda shunday yozibdi: "Qo'l ostimdagi qavmim hamda menga ergashgan forslar ustidan meni rahbar qilib qo'ying. Bu yerda xavfsizlikni ta'minlayman." Nima deysizlar? Musanna nihoyatda yaxshi odam. Albatta Alloh bilguvchiroqdir. Juda obro'-e'tiborli, nasabi toza inson. U mol dunyo ilinjida amal so'rayotgani yo'q. Shundoq ham qavmining rahbari. U shunchaki xalifaning qo'l ostida bo'lishni istayapti. Qolaversa, umumiy dushmanimizga qarshi urush boshlasa, siz yordamchi kuch yuborishingizni xohlayapti. U Iroq yaqinida turganida forslar uni tinch qo'ymagan bo'lardi. Lekin bilishimizcha, ular ichki nizolari bilan ovora. Agar Musanna ularga xavf tug'dirsa, forslar Hira yaqinidagi yerini yo'qotishdan qo'rqsa, unga hujum qilishadi. Musanna ularga bas kela olmaydi. Forslarga qarshi kurashda hujum yoki otishma foyda bermaydi. Juda katta qo'shinni yuborib butun Fors o'lkasini fath etish kerak. Ana shunda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning va'dalari amalga oshadi. Ha, Rasulullohning xalifasi. To'g'ri fikr. Fursat yetdi. Butun arab yarim oroli islom bayrog'i ostida birlashdi. Jangchilarimiz arablar islomgacha bilmagan harbiy mahoratga ega bo'ldilar. Arablar forslarga qarshi jangga safarbar etilsa, birdamligi kuchayadi, mustahkam binoning g'ishlari kabi jipslashishadi. O'tmishdagi barcha gina kudratlar unut bo'ladi. Agar shunga erishmoqchi bo'lsak, hozir ayni vaqti. Maktubim yetib borganda, Iroqqa yurish qil. Iroqning janubi-g'arbidan kirib bor. Ubulladan boshla. Odamlarni Allohning diniga da'vat qil. Agar dinni qabul qilishmasa ulardan jizya ol. Agar berishdan bosh tortishsa jang qil. Dehqonlarga yaxshi muomala qil. Ularni yeridan mahrum etma. Hech kimni sen tomonda jang qilishga majburlama. Musanna ibn Harisaga safinga qo'shilishni buyurdim. Birga ekaningizda sen unga qo'mondon bo'lasan. Ajralganingizda u avvalgi qo'mondonligini bajaradi. Qaqo ibn Tamimini senga yordamga yuboraman. Uning lashkar ichidagi ovozi 1000 kishidan yaxshiroq. Qanqa ishtirok etgan jangda lashkar mag'lub bo'lmaydi. Kojima Zanjirlar jangi. Musulmonlar, bu forslarga qarshi ilk jangimiz. Juda muhim jang. Ular suvga bizdan avval yetib olishgan. Ularni u yerdan nari qilish kerak. G'alaba kimga nasib qiladi?
qat'iyatli qo'shinga, sharafli lashkarga. Qo'mondoningizni jangga chorlayman. Maydonga chiq. Xolid ibn Validdan Rasulullohning xalifasi Abu Bakr Siddiqqa Allohga hamd aytaman. Dushman bilan Qozimada to'qnashdik. Alloh bizga g'alaba ato etdi. Dushmanning ko'p jangchilarini o'ldirdik. Qochib ketganlar ortidan qo'shni Musanna ibn Xorisaga topshirdim. Fors hukmdori dushmanga katta madad qo'shini yubordi. Zodagonlardan biri unga qo'mondon ekan. Musannaga yordamga shoshilib, mazor degan joyga bordim. Fors qo'shini yetib kelmasidan Musannaga madad bo'ldim. Ular kelishimizni kutishmagandi. Tezroq manzilga yetish uchun hatto yukimizni tashladik. Qisqa vaqt ichida dushman qo'mondonlarini o'ldirdik. Alloh g'animning qalbiga qo'rquv soldi.
Ko'p o'tmay ular jang maydonini tashlab qochib ketishdi. Mazordagi jangdan ko'p o'tmay, Valaja degan joyda Nasroniy Bakr ibn Voyil qabilalaridan boshqa bir qo'shinga duch keldik. Bizga qarshi jang qilishni yaxshiroq bilishar degan umidda ittifoqdoshlarni ham to'plashibdi. Barcha forslarning eng kuchli qo'mondoni Bahman Jozavayx ularga bosh qo'mondon bo'libdi. Qo'shinimni 3 qismga bo'ldim. 2 qismga ko'zga tashlanmaslikni buyurdim. Jang shiddatli tus olsa, ular dushmanning orqa va yon tomonidan qo'qqisdan hujum qilishi kerak edi. Alloh bizga ularning ustidan ham g'alaba ato etdi. Keyin ko'p o'tmay Ullays degan joyda yana dushmanga duch keldik. Ular juda katta qo'shin to'plashgan ekan. Mag'lubiyat uchun qasos olishni maqsad qilishibdi. Dushmanning qo'shini joylashgan yerga borganimda ular boshqa ish bilan mashg'ul ekan. Yuklar bilan borgandik. Ular bizni avval chodir tikib o'rnashadi deb o'ylashgan ekan. Ularga har tomondan hujum qildik. Alloh bizga g'alaba ato etdi. Ogoh bo'linglar, musulmonlar kelishyapti. Ogoh bo'linglar, musulmonlar kelishyapti.
Ularning bir necha kemasini o'lja qilib oldik. Odamlarimizni, yuklarimizni Xiraga olib borishga kemalardan foydalanamiz inshaalloh. Xushxabar. Ey Madina ahli. Alloh bizga Fors qo'shini ustidan g'alaba ato etdi. Bu ularning ilk mag'lubiyati. Alloh bu ishni nihoyasiga yetkazadi. Oxir oqibat jangchilarimiz Madoinga kirib boradi. Arsloningiz Xolid ibn Valid ularning arsloni bilan olishib g'olib bo'ldi. Bundan buyon ayollar Xolidga o'xshash farzand ko'rmaydi. Allohu akbar. Endi kemalarga kelishilgan tartib bo'yicha chiqasizlar. Qolganlar qirg'oqdan yurishadi. Xira saroylari ko'zimizga ko'rinmaguncha to'xtamaymiz. Allohning va'dasi yaqin. Hademay, Xavarnaqni va Xira saroylarini ko'rasizlar. Kim Xirani qo'lga olsa, butun Iroqni qo'lga kiritadi. Nihoyat Xiraga keldik. Allohim o'z va'dangni va rasuling va'dasini ko'rsat. Alloh haqqi islomga oshkora da'vat boshlanganda bu bashoratni eshitgandim. Rasululloh Ka'baga orqa o'girilib shu xabarni aytgandilar. Ba'zilar ishongan, ayrimlar ishonmagan, hatto mazah qilgandi. O'sha paytda bu bashoratning ro'yobini birinchi bo'lib o'zim ko'rishimni bilmas ekanman. Alloh buni menga ravo ko'rgan ekan. Allohim, o'tmishda qilgan gunohlarimni kechir. Bergan iymon ne'mating uchun shukr. Nima qilib yuribsiz, Abu Bakr? Sovuq tushib qoldi. Bularni Madinadagi bevalarga tarqatib yuribman. Hamroh bo'lsam maylimi, shoyat savobga sherik bo'lsam. Marhamat. Bu Alloh bizga nasib etgan moldan ekan. Odamlarga tarqatganingizda doim teng taqsimlaysiz. Ikki marta hijrat qilgan, ikkita qiblaga qarab namoz o'qigan odamni qanday qilib fathdan keyin musulmon bo'lgan bilan teng ko'rish mumkin? Avvalroq musulmon bo'lib fidoilik qilganlarga imtiyoz berishingiz kerak emasmi? Avvalroq musulmon bo'lib dinga ko'proq xizmat qilganlar buni Alloh uchun qilishgan. Ularning ajrini Alloh beradi. Uning savobi yu mukofoti dunyo boyligidan afzaldir. Alloh haqqi avvalroqmi, keyinroqmi, iymon keltirgan barcha odamlar men uchun barobar. Xoh er, xoh qul bo'lsin, xoh ayol, xoh cho'ri bo'lsin. Men barchasiga mas'ulman. Alloh hammamizni hojamiz. Baytul molchi, biror qorovul tayinlamaysizmi? Molni odamlar o'rtasida taqsimlab jangchilarga tarqatganimdan keyin qorovulga ne hojat? Taqsimotdan keyin qo'riqlashga arzigulik mol qolmaydi.
Bu mato bilan soğuktan himoyalanasiz. Alloh sizni mukofotlasin, Rasulullohning xalifasi. Bugun sizlarni muhim masalada maslahatlashish uchun chorladim. Alloh taboraka va taoloning ne'matlari behisobdir. Bizga Hirani va Iroqni boshqa hududlarini fath qilib berdi. Endi sizlarni va boshqa odamlarimizni Shomdagi rumliklarga qarshi safarbar qilmoqchiman. Har biringiz bu borada fikringizni aytsangiz. O'zi istagan bandasiga yaxshilik ato etgan Allohga hamd bo'lsin. Biror xayrli ish qilmoqchi bo'lsak, doim bizdan o'zib ketasiz. Alloh o'zi xohlagan bandasiga fazl berar ekan. Hozir aytgan masalangizda men ham sizga gap ochmoqchi bo'lib yurgandim. Lekin Alloh sizning avval aytishingizni iroda qilibdi. Alloh doim haq yo'lda sobit bo'lishingizni nasib qilsin. Shomni fath qilishning ahamiyati Iroqni fath qilishdan kam emas. Rasulullohning o'zlari bu ishga Muta, Tabukda zamin tayyorlaganlar. İslom kuchga kirib arablar birlashganidan beri rumliklar arab yarim orollariga muammo tug'dirib kelishyapti. Musulmon bo'lgan qabilalarga hujumlar uyushtirib turishibdi. Elchilarimiz va da'vatchilarimizni o'ldirishyapti. Bizga Iroqni fath etish nasib etganini eshitib, rumliklar xavotirga tushgan, mulkidan ayrilib qolishdan qo'rqishyapti. Biz qo'shin to'plab Shomga yurish qilmasak, ular qo'shini bilan yurtimizga hujum uyushtirishadi. Zudlik bilan harakat qiling, Rasulullohning xalifasi. Rasulullohning xalifasi. Rum bu Bani Aspardir. Qo'shini temirday metin, shiddatli. Mening taklifim Yamanga odam yuboraylik. Rabi'a va Muzar qabilalarga ham qo'shin to'playlik. Ana undan keyin istasangiz o'zingiz qo'mondonlik qiling, istasangiz boshqa birovni tayinlang. Siz nima deysiz, Usmon? Mening fikrim bunday. Siz shu din ahlining nasihatchisisiz, mehribonisiz. Nimaiki fikr qilsangiz, ko'pchilikning foydasini o'ylaysiz. O'zingiz azmu qaror qilavering. Birov sizdan shubha gumonga bormaydi. Usmonning gaplari to'g'ri. Nimani ma'qul ko'rsangiz qiling. Biz aytgan gapingizga itoat etamiz, amringizga qarshi bormaymiz. Umar, Usmon va Sa'dning aytganlarini ma'qullayman. Sen nima deysan, Abul Hasan? Menimcha bu xayrli ish. Oqibati yaxshi bo'ladi. Qo'shinga o'zingiz bosh bo'lsangiz ham, boshqa birovni bosh qo'mondon etib tayinlasangiz ham g'alaba qozonasiz. Allohning bandalari, Shomdagi rumliklarga qarshi g'azotga hozirlik ko'ring. Men sizlarga qo'mondonlar tayinlayman. Sizlarga Yaman, Muzar va Rabiya ahlidan iborat qo'shin yordamchi bo'ladi. Allohga itoat etinglar. Qo'mondonlaringizga qarshi bormang. Niyatingizni va siratingizni yaxshi qiling. Albatta Alloh taqvo qilganlar va go'zal ish qilganlar bilan birgadir. Xaloyiq! Xaloyiq! Shomdagi rumlik dushmanlaringizga qarshi kurashga shaylaning. Ey musulmonlar, Rasulullohning xalifasi sizlarni Shomdagi rumliklarga qarshi kurashga chorlaydilar. Robbingizni mag'firatiga va osmonlaru yer chekinglikdagi jannatga shoshiling. Ey Abu Bakr, Abu Bakr, odamlarni Alloh yo'lida jang qilishga chorlab, o'zim bormasligim noto'g'ri-ku. Men ham borishga qaror qildim. Alloh xayringizni bersin, ruxsat eting. Men sendan ayrilishni istamayman, Bilal. Ey Abu Bakr, meni bir paytlar sizga xizmat qilishim uchun sotib olib ozod qilgan bo'lsangiz, xizmatingizda bo'lay. Lekin meni Alloh uchun sotib olib ozod qilgan bo'lsangiz, ketishimga izn bering. Alloh haqqim deyman, seni yaxshi ko'rishimni bilasan. Madina shahri sendan mahrum bo'lishidan xavotirga tushganman. Azon aytmay qo'yishingdan qo'rqaman, sog'inib qolaman. Bilasiz-ku, Rasululloh vafotlaridan keyin har safar azon aytganimda tovushim bo'g'ilib, ovozim chiqmay qoladi. O'shandan beri azon aytmay qo'ydim. Mayli, Bilal, sen aytgandek bo'lsin. Alloh sog'inch hasratini yengil qilsin.